15 yillik qamoq jazosini qariyb o'tab bo'lgan Yusuf Ro'zimurodovning jazo muddati uzaytirib qo'yilgani haqida ozodlikka o'zbek muxolifatchisi Dilorom Isxoqova ma'lum qildi. Bu yil 14-yil may oyida Yusuf Ro'zimurodovga yana 3 yil qo'shib berilgan. Hozirgi kunda Yusuf Ro'zimurodov Tavoqsoyda o'tiribdi. Endi Yusuf haqida bir axborot olish, uni ahvolidan, hol-ahvolidan bir xabardor bo'lish juda mushkul. Chunki uni ikkita mehriboni otasi 4 yil oldin vafot etgan, onasi 5 yil oldin vafot etgan. Oilasi ajrashib ketgan. Bugungi kunda yolg'iz u Tavoqsoyda azob chekib yotibdi. Deydi Dilorom Isxoqova. Muxolifatdagi Erk partiyasining faol a'zosi bo'lgan hamda Erk gazetasida ishlagan Yusuf Ro'zimurodov 1999-yil Toshkentda sodir bo'lgan portlashlar bahonasida hibsga olinib, 15 yilga ozodlikdan mahrum qilingandi. Ma'lumotlarga ko'ra, mahkama chog'ida Yusuf Ro'zimurodov o'ziga qo'yilgan ayblovlarni batamom rad etgan. Yusuf Ro'zimurodovning o'zbek rasmiylari iddao qilgan terrorchilikka mutlaqo aloqasi bo'lmagani, faqat siyosiy faoliyati tufayli quvg'inga uchragani va soxta ayblovlar bilan qamalganini ta'kidlagan Dilorom Isxoqova 50 yoshli mahbus jurnalistning hozirda sog'lig'i kundan-kunga yomonlashib borayotganini ta'kidlaydi. Biz olgan xabarlarga ko'ra, nihoyatda ahvoli og'ir Yusuf Ro'zimurodov. U sil kasalligiga chalingan. Bir necha yildan beri juda ham og'ir kasal, qon bosimi doimiy ko'tariladi. Sil kasal O'zbekistondagi hamma qamoqxonalarda yuqtirilishi eng oson bo'lgan narsalardan, juda ko'pchilik bu kasalga chalingan. Lekin ko'pchilik oilasidan kelayotgan mana shu sil kasal iste'mol qilish kerak bo'lgan oziq-ovqatni oladi. Ana o'shalar balki ularni ozgina saqlar bu kasalni juda qattiq xuruj qilishidan. Lekin Yusuf Murodov bugun deyarli qarovsiz. Unga na передача yuboradigan, na o'sha 3 oyda bir marta borib ko'radigan mehriboni yo'q. Deydi Dilorom Isxoqova. Jurnalist Yusuf Ro'zimurodov nomi uzoq yillardan buyon turli nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan tuziladigan O'zbekistondagi siyosiy mahbuslar ro'yxatiga kiritib kelinadi. Jurnalistning nomini yilda bir marta chiqadigan hisobotga kiritib qo'yish kifoya emasligini ta'kidlagan Dilorom Isxoqova fikricha, ham mahalliy huquq himoyachilari, ham nufuzli xalqaro tashkilotlar Yusuf Ro'zimurodovning holidan xabar olish va uning ozod bo'lish yo'lida faolroq harakat qilishlari zarur. Yana alohida iltimos qilardim. Xalqaro tashkilotlarga murojaat qilmoqchi edim. Yusuf Ro'zimurodov taqdiriga juda qattiq e'tibor berishlarini iltimos qilardim. Human Rights Watch, Amnesty International va albatta jurnalistlarni himoya qilish tashkilotlari hammasidan iltimos qilgan bo'lardim. Chunki bu yigit haqiqatda begunoh. Deydi o'zbek muxolifatchisi Dilorom Isxoqova. Yusuf Ro'zimurodov hamda u bilan birga qamalgan Erk gazetasi muharriri Muhammadbekjon, chegara bilmas muxbirlar, jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi kabi nufuzli xalqaro tashkilotlar e'tirofichi, nafaqat O'zbekistonda balki butun dunyoda qamoqda eng uzoq vaqt qolayotgan jurnalistlar bo'lib hisoblanadi.